Assalomu alaykum, hurmatli dehqonlar. Xudo xohlasa, o'zimda o'sha 5 sotik issiqxonamdagi 14 xil nav urug' ekilgan sinovga. Kecha Petroni ko'rsatdim, Platinani ko'rsatdim. Xudo xohlasa, endi Koronani va Astra navli urug'imizni bir qator hosildorliklarni ko'rsataman. Marhamat. Mana shu Astra navli urug'imiz. Mana hosildorliklar, hurmatli dehqonlar. Mana hosildorliklar. Bu ham o'ta zo'r nav ekan, buni qarang, hosilni qarang. Hatto egilib ketibdi u nimasi. Hosildorlikni qarang. Astra navli urug'imiz bu. Xudo xohlasa 2027-yilga shu urug'larimizga zakaz olamiz, xudo xohlasa. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Butun O'zbekiston bo'ylab dastavka xizmatlarimiz mavjud. Va o'sha Voha tomon, Andijon, Namangan tomonlardagi agroapteka do'konlari bilan ham hamkorlik qilaveramiz. Mana shu o'sha Astra F1 yangi sinovdagi urug'larimizdan. Mana. Hosildorligi zo'r ekan bu ham. Mana, hurmatli dehqonlar. Mana. Quyib boshini yeb qopti-yu bu ham. Buni qarang, hosilini. Hosilini qarang. Buni qarang. 6 ta, 7 ta, 8 tadan birdaniga pishiryapti. Mana hosildorligi. Mana u hatto egilib ham ketibdi. Hosilini ko'tarolmay. Mana hosildorliklar. Bu o'sha Astra navimiz. Mana, hurmatli dehqonlar. Mana. Xudo xohlasa bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Butun O'zbekiston bo'ylab dastavka xizmatlarimiz mavjud. Astra navimiz. Lekin bu yozga, kuzga hali sinovdan o'tmagan, ekib ko'rilmagan. Endi xudo xohlasa buni ham ekib ko'rish niyatidamiz. Mana hosildorliklari. Buni qarang, hammasida, hammasida. Buni qarang. Buni qarang. Mana hosildorligini qarang buni. Bu o'sha Astra navimiz edi. Hurmatli dehqonlar, agar xudo xohlasa shu urug'ga ham qiziqinglar, Astra F1 navimizga juda hosildorligi yuqori bo'lgan navlarimizdan. Lekin yoz va kuz paytlariga hali sinovdan o'tmagan. Endi xudo xohlasa ekib ko'ramiz. Lekin o'sha bahor, o'sha yanvar, fevral oyidagi ataplinalarga mos bo'ladigan, yaxshi, zo'r hosildorligi yuqori bo'lgan navlarimizdan biri bu albatta o'sha Astra F1 navimiz. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. E'tiborlaringiz uchun katta rahmat. Sog' bo'linglar, salomat.